Rahmonxon Jomboyni o'g'li Jamolxon polvon. Tagidagi ot Mo'minboyni Qahramon laqabli oti bilan happa halol qilaydi. Muxlis qarsaydi, chak polvon. Chekilib bersin. Mashallah. Mana cheki bor. Qahramon ekan, mana cheklaringni oling. Yunus aka. Mana ol. Yunus aka. Sola qarama, у нас yuragimizda. Treyterda edi, qani taka, takani olib kelinglar-da, surog'i. Shu olib kelaman, deb olib kelinglar. Qamchi qoldi, qamchi tushib qolibdi. Ha, qamchisi tushib qolibdi, qamchi bo'lib 50 ta qamchi tikib beraman, Yunus aka men senga. Ozodga. Mana, ha, qamchi, Jamolxon. Jamolxon, hayda qamchi yana ko'tarib, молодец. Hayda, shamolni yoniga borib. Borib ol. Mana uni ham katta. Takani olib kel.